Sizlar oyim qilgan ko'rpachani to'shab olibsizlar. Iltimos, kir qilmanglar oyim qilganda. Siz turing, o'tirmang, cho'kib ketadida paxtasi. Onangni qilgan ko'rpachasimi bu? Oyijon, no, tentakmisiz? A bu fujerni meni oyim berganlar-ku. Mana, piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Va manga qara, shu onang fujer jo'natibdi, farosatdan qo'shib jo'natmabdida. Aytaymi, olib kelsinmi? Oyim aytuvdilarda, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman degdi. San undoq qilmas eding-ku uchrashuvda, nima unda bo'lyapsan, a? I dada, oyim qilgan банный xalat kiyib olibsiz, tentakmisiz? O'zi sizlarda bir narsa bo'lganmi yo kapan gadomisizlar? Ha, nima qilsa oyim qilgan narsalar. Ozingni kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga заказ bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Yo'q, endi sadqaysar. O'ldim! Sizlar toza tentak ekansizlar-ku. Nega oyim qilgan choynak po'chta ishlatyapsizlar? Tur o'rningdan, tur o'rningdan, san choynak po'shingga, tur o'rningdan. Xitoyga boramiz. Enangni yeringa boramiz, tur. Aya, dada, sizlar ham turinglar, yuringlar. Onamga boramiz. Onangni. Aya, dada, man Tavrabdan yangi uy oldim, tayyor kadastr bor, tayyor remonti bor, shunday kirib yashaymiz, bo'ldi. Oyim qilgan ko'rpa to'shaklarni ham olib kelamizmi? G'uncha qil, jim o'tir. Ey, sen pulni qaydan olding? Boshlang'ich 25-30 foizini to'ladim, qolgan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib bo'lib to'lashga oldim. O'zini davlat maktabi bor, poliklinikasi bor, yonginasida metro bor, aeroport bor. Bitta uyni ichini ko'ring. Yo'q, rostdan ham remontlari bilan ekan. Oyim bergan bogimalarni ham olib kelaylik. O'chir ovozingni! Onang bergan bitta cho'p ham bu uyga kirmaydi, shu uchun bu uyni sotib oldim. Pam pam. Kuyov, yangi uyga yangi gilam olib keldim. Gilam bilan kerak emas. Agar mana shu gilam mana shu uyga solinsa, butun umr minnat qilib o'tadi mana u. Oyi, parasat olib kelmadingizmi? O'shanga kuyovingiz kayfiyati yo'q. Voy, izlamagan joyim qolmadi, qizim. Parasat qolmabdi. Buni onasida ham farosat yo'q-ku. Boring, parasat topib keling. Qayerdan topadi? Hozir kech bo'ldi, qayerdan topadi? Ай баҳор омадум, ай баҳор омадум.